Dostlar, 6 ayda 100 bin dolar ishlashni xohlasangiz, albatta meni eshiting. Men sizlarga Believer kompaniyasining ajoyib marketingini tushuntirib o'taman. Bugungi kunda Believer kompaniyasi O'zbekistonda 7 yildan beri o'z ish faoliyatini olib kelmoqda. Yuzlab, minglab insonlar mana shunday imkoniyatdan foydalanyapti. Keling, men sizlarga bugungi marketingni tushuntirsam. Ya'ni bizni marketingimiz binar shakldagi marketing. Binar degani bu, ya'ni ikkilik degani. Ya'ni kompaniyamiz sizga İki tomonlama daromad turini taklif qilyapti. Bizning birinchi daromad turimiz kichik bonus deyiladi, ya'ni kompaniyamiz tomonidan har oy sizga to'lanib beriladigan bonus pullari. Ikkinchi daromad turimiz esa katta bonus, ya'ni sizning mehnatingizga yarasha to'lab beriladigan sovg'a bonuslari. Do'stlar, keling, sizning e'tiboringizni men mana shu doskaga qaratsam. Bizning ajoyib mahsulotimizni siz xarid qildingiz, uni iste'mol qildingiz. Va o'z natijangizni yaqin insonlaringizdan 4 tasiga tavsiya qildingiz. Ya'ni 4 ta insonni siz taklif qildingiz 1 oy davomida. 1 oy davomida. Mana shu 1 oy davomida siz taklif qilgan 4 ta sizni hamkoringiz deymiz. Mana shu hamkoringiz 2-chi oyga kelib, ular ham xuddi sizga o'xshab o'z yaqin insonlaridan 4 tasini taklif qilganda, 2-chi oyda sizda 16 ta hamkor shakllandi. Mana shu 16 ta hamkor 3-chi oyga kelib, har biri 4 ta hamkordan taklif qilganida, 4 ta yaqin insonni taklif qilganda 64 ta bo'ladi. Mana shu 3-chi oydagi 64 ta sizni hamkoringiz, ular ham xuddi sizga o'xshab, o'z yaqin insonlardan 4 tadan taklif qilganda 256 ta hamkor shakllanadi. Mana shu 256 ta hamkoringiz har biri 4 ta o'z yaqin insonni taklif qilganda, ya'ni sizda 5-chi oyda 1024 ta hamkor shakllanadi. Va mana shu 5-chi oydagi 1024 ta hamkor har biri o'z yaqin insonlardan 4 tadan taklif qilganda 4096 ta hamkor sizda shakllanadi. 6 oy davomida siz orqali kelgan hamkorlar sonini hisoblaydigan bo'lsak, jami 5460 ta hamkor shakllandi. Ya'ni bu boya aytib o'tganimdek, ikkita tarmoq bo'lgani uchun biz 5460 ni 2 ga bo'lsak, 2730 ta hamkordan shakllanadi. Sizni o'ng qo'lingizda 2730 ta va chap tarmog'ingizda ham 2730 ta hamkor. Boya aytib o'tganimdek, kompaniyamiz orqali siz orqali kelgan har bir inson uchun kompaniyamiz 7 dollardan bonus pullarini to'lab beradi. Mana 2730 ni biz ko'paytiramiz 7 ga, bu bo'ladi 19110 dollar. Mana shu 19110 dollarni siz 6 oy davomida har oy davomida olganingizda mana shu pul mablag'i shakllanadi sizda. Endi men sizlarni mana shu katta bonus bilan tanishtirib o'tsam, katta bonusda siz mana shu mehnatingizga yarasha sovg'a bonuslar olasiz do'stlar. Bu sizni kvalifikatsiyangiz, ya'ni unvon orqali olinadigan bonus pullari. Keyingi katta bonusimiz sizga mana shu sovg'a bonuslari, ya'ni unvon orqali kvalifikatsiya ochishingiz orqali beriladigan sovg'a bonuslarni tushuntirib o'taman. Bizning birinchi unvonimiz bu bronza komanda lideri. Ya'ni sizning kam tarmog'ingizda 8 ta hamkor shakllanganda siz bronza komanda lideri bo'lasiz. Bizning ikkinchi unvonimiz, ya'ni kumush komanda lideri, ya'ni sizning kam tarmog'ingizda 50 ta hamkor shakllanganda siz kompaniyamizning tekin sayohatini qo'lga kiritasiz. Bu tekin sayohat 3000 dollar turadi. 3000 dollar va bizni keyingi bizni bonuslarimiz esa sizni kam tarmog'ingizda 120 ta hamkor shakllanganda siz oltin komanda lideri bo'lasiz. Mana qarang, 4-chi oyda siz oltin komanda lideri bo'ldingiz. O'ng qo'lingizda 120 ta, chap qo'lingizda 120 ta hamkor shakllandi va kompaniyamizning ilk avto bonusiga ega bo'lasiz. Xohlasangiz Lada Granta mashinani oling, xohlasangiz naqd pul ko'rinishida mana bu 8000 dollar pulni oling. Va bizning yana keyingi bonusimiz, sizning kam tarmog'ingizda 300 ta hamkor shakllanganda siz kompaniyamiz tomonidan platina komanda lideri unvoniga ega bo'lasiz va bonusiga naqd pul ko'rinishida 20000 dollar bonusni olasiz. 20000 dollar. Va bizning keyingi unvonimiz
Agar sizni kam tarmog'ingizda 800 ta hamkor shakllanganda kompaniyamiz sizga Rubin komandalidir unvonini beradi va bonusiga esa naqd pul ko'rinishida 50 ming dollar bonusni olishingiz mumkin. 50 ming dollar. Agar xohlasangiz, pulni olishni xohlamasangiz, Toyota Prado mashinasiga ega bo'lishingiz mumkin. Ya'ni bizda mana shu avto bonuslarimiz bor. Keling endi bonuslarni hisoblaydigan bo'lsak, 50 ming dollar, unga 20 ming qo'shsak, 70 ming, 8 ming, 78 ming plus sayohat 3 ming dollar. Jami sizda 81 ming dollar bonusga ega bo'ldingiz. 81 ming dollar bonus puliga ega bo'ldingiz. Va bunga biz 6 oy davomida olgan 19110 dollarni qo'shadigan bo'lsak, albatta sizda 6 oy davomida mana bu 100 ming dollar pul mablag'ini ishlagan bo'lib chiqyapsiz. Bunda imkoniyatni albatta siz Believer'da topishingiz mumkin, chunki Believer kompaniyasi orqali mana shu marketing orqali albatta bu natijalarga ega bo'lgan insonlar bor. Shuning uchun ham bu real bo'lgani uchun men sizlarga tavsiya qilyapman. Albatta juda xohlayman har biringiz mana shunday imkoniyatga ega bo'lishingizni. Ko'rishguncha Believer'da.